uy ajinasining siri yoxud damoviy bor narsami? Ma'lumki, insoniyat paydo bo'lgandan beri uy ajinasi degan atamani ko'p bora eshitgan. Ba'zilar shaxsan guvoh bo'lgan. Zamonaviy xalq tilida bu mistik mavjudotni damoviy deb ham yuritishadi. Xo'sh, uy ajinasining siri nimada? Nega u bizni o'ziga e'tibor berishga majbur etaveradi? Odamlar garchi uyda uy ajinasi borligiga shubha qilmasa-da, ularning tabiatini baribir bilishmaydi. Birovlar bu yovuz ruh desa, boshqa biroq xotirjam torta olmayotgan marhumning ruhi, uchinchi kishi esa biz bilan yonma-yon bo'lgan o'zga dunyo vakili deydi. Mutaxassislar laboratoriya sharoitida tadqiqotlar o'tkazish, qolaversa uzoq yillar kuzatuvlar olib borish natijasida shunday to'xtamga kelgan. Demak, uy ajinasi bor narsa. Ular asosan uydagi buyumlarni bekitib qo'yib, uy egalarini ovora qilish, keyin yana buyumlarni o'z joyiga keltirib qo'yishni xush ko'radi. Qarang, uy ajinasi buyum yashirib hazillashishdan tashqari kelajakni bashorat qilishga ham ustasi farang ekan. Ammo ular kelajakdagi ko'ngilsizliklardagina odamlarni ogoh eta oladi. Shunga qaramay ba'zi uy ajinalari o'zi yashaydigan uy ahli yoqib qolsa, yaxshilik qilishdan ham qaytmaydi. Ular mabodo shu uyda kimdir og'ir xasta bo'lsa, davolashga ham qodir. Xudo ko'rsatmasin, uy ajinasi shu uydagilarni yoqtirmasa, undan faqat baxtsizlik, ko'ngilsizlik kutish mumkin. Ular uy egalarini o'z joniga qasd qilishgacha yetkazadi. Ayrim alamzada uy ajinalari esa o'zi yoqtirmaydigan odamni uyqusida bo'g'adi yoki jiddiy jarohat yetkazadi. Lekin uy ajinasi hamma xonadonda ham yashayvermaydi. Ular asosan ekstrasiyaslikdan xabari bor, jodugar, aurasi juda yomon xonadonlarda yashaydi. Shuning uchun mutaxassislar, parapsixologlar barchaga maslahat berishadiki, agar uyingizda damoviy, ya'ni uy ajinasi borligini sezib qolsangiz, darhol duolar yordamida bu uydagi salbiy energetikani yo'q qiling, uyni tozalang. Eng birinchi navbatda halol, pok yashang. Shunda sizni uy ajinasi kabi turli ko'ngilsizlik, jarchilar ta'qib qilmaydi.